bismillahi rohmanir rohiym shayx mustafa jamiyakamisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun yigirma birinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda kishi ahliga oilasiga mushtoq bo'lishi diniga putur yetkazmasligi degan mavzuni mavzuga yetgan ekanmiz ya'ni bu nima degani masalan bir odam hijrat qilib kelsa yoki ilm talabiga chiqsa o'shanaqa joylarda keyin ahli oilasini sog'inib qolib qiynalsa yig'lasa e ha hijrat qildim qildiman devundingku chidamas ekansan deb ba'zida ana shunaqangi o'zi hijrat qilolmayotganlar ana shunaqalarni ustidan kuladida mana hijrat qildim deb yig'lab yotibdi deydi yig'lamasligi kerakmi odam yig'lash ayb emas sog'insa keyin o'rganolmasa bir borgan joyiga muhimi tark etib ketmasa bo'ldi shu chiqqan yo'lini <laughs> n bunga bir misol imom buxoriyda hadis keladi Malik malakmais aytadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldik ki biz, biz hammamiz yoshimiz bir biriga yaqin yigitlar edik u kishining oldida 20 kecha turdik rasululloh juda yumshoq edilar degan mehribon bo'lganlarda odamlarga va o'yladilarki biz ahlimizni sog'inganimizdi. aytmay turib odamlarni dardini tushunganlarda rasululloh mana qarang bo'ydoq yigitlar yosh yigitlar xotinini tashlab kelgan hammasi yigirma kun bo'lyapti xotinini ko'rmaganiga sog'inib ketgan xotin bola chaqalarini shunda rasululloh haligilar so'ramasdan turib o'zlari ularga aytganlar qarangn aytyaptilarki bizdan so'radilar ortlaringda kimlar qolgan dedilar biz aytdik ha shu falon falonlar qolgan ahli oilasi qolganini aytganda ya'ni shunda rasululloh aytgan ekanlar ahli oilalaringga qaytaveringlar deganlar ularni ichida turinglar ularga din o'rgatinglar ularga buyuringlar din ahkomlarini deganlar ya'ni shu yigirma kun ichida o'rgangan narsanglarni borib bo'ldi o'sha ahli oilalarga yetkazinglar deganlarda mana ko'ryapsizmi mana hozir bir toifa odamlar chiqibdi mana dinni monopoliya qilib olgan dindan gapirish hammani ishi emas deydi to'g'ri dindan gapirish hammani ishi emas aslida qaysi narsadan gapirish hammani ishi emas masalan patvo berish odamlarga an shunaqa narsalar hammani ishi emas to'g'ri lekin dindan gapirish hammani ishi qaysi dinni gapirish masalan yaxshilikni yaxshilik deyish yomonlikni yomonlik deyish hammani ishi bu o'rgangan ya'ni dinda hech qanaqangi ishtihod talab qilmaydigan zavobit narsalar ya'ni muttafaq alayh narsalar ma'lum maluidin bidarrura deyiladi ya'ni o'z uz o'zidan ma'lum bo'lgan narsalar dinda masalan zulm yomonligi kufr shirk yomonligi hamma musulmon bilgan narsalar <laughs> ibodatlar namoz ro'za va harom harsjhlar zino o'g'irlik mana bunaqa narsalarni gapirish faqat bu diniy tabaqani ishi emas bu shunga bitta dalil demoqchiman rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir yigirma kun qarang islomga kirganiga yigirma kun bo'lgan odamlarga boringlar shu o'rganganingni o'rgatinglar deyaptilar sizlarni ishinglar emas u dindan gapirish deyaptilarmi nim nima bo'lding hali sen yigirma kun o'qib deb nima bo'lari rostdan odam yigirma kun o'qib ayting hech narsa bo'lmaydi yigirma kun o'qib asida aytish mumkin to'g'ri ular sahobalarda rasulullohdan to'g'ri olardi deb to'g'ri shuning uchun ham biz ham hozir yigirma kun o'qib dindan gapiravering demayapmiz sizga bir odam o'n yildan beri yigirma yildan beri dindor bo'lib yuribdi qo'ldan kelgancha eshityapti ilmlar darslarni endi shu o'rgangan narsalarini birovga fatvo bermaydigan tarzda gapirsa imman qilinadi u xullas ana shu yerda rasululloh yigirma kundan keyin ularga aytganlar boringlar shu bilgan narsalarglarni endi ahli oilalarga o'rgatinglar deganlar mana bu yerda yana bir narsaga tanbeh beryaptilar hammani bir joyga to'dalabolmaganlar rasululloh undan ko'ra o'sha o'rgatiladigan odamlarga borib o'rgatishini istaganlar ularni hamma atroflarni olib tashqarida o'rgatadigan odam bo'lmasa nima keragi u shuning uchun ham boringlar deyaptilar mana manularga shu iymonni namozni o'rgatinglar deganlar va bir qancha narsalar zikr qildilar men basni yodlaganman basi yodlolmadim deyaptilar va men namoz o'qiyotganimna ko'rganinglardek namoz o'qinglar agar namoz vaqti hozir bo'lsa birlaring azon aytsin kattalaring imom o'tsin deganlar bizni mavzumizga tegishli joyi bu qissani ahliga mushtoq bo'lganda yigirma kunni ichida ey qanaqa musulmonsan sen yigirma kun chidolmaysanmi xotinsiz nimagalar rasululloh bu ayb emas va qaytib ketishligiga ijozat berganlar ularni borlik ketaveringlar deganlar qachon man qilinadi inson ana shunaqa qilib ota onam deb bola chaqam deb aka ukam xotinim qarindoshim molim tijoratim maskanim deb orqaga qaytib ketishligi agar diniga amal qilolmaydigan joyga qaytib ketsa ana shu aytilingan tavba surasini yigirma to'rtinchi oyatida ayting sizlarni ota bobolaring bola chaqalaring aka ukalaring xotinlaring qarindoshlaring topayotgan pullaring kasodga uchrashdan qo'rqayotgan tijoratlaring o'zlaring rozi bo'lgan maskanlaring sizlarga ollohdan va rasulidan va uning yo'lida jihoddan suyukli bo'lsa kutinglar ollohni balosini degan ta ollohni amri kelgunga qadar olloh fosiq qavm qilmaydi degan tavba surasinig yigirma to'rtinchi oyati ana shunaqa o'rinda aytilganki dinizga amal qilolasizmi qilolmaysizmi sizga farqi yo'q boi e men otamni sog'indim xotinimni sog'indim bolamni sog'indim vatanimni sog'indim ketib ketiyuborsangiz keyin amal qilolmay yuraversangiz o'sha yerda ana shunda aytilnadi siz ustun ko'rdingiz deyiladi lekin amal qil zarari yo'q keyingi mavzu erkak ayoldan maslahat so'raydi ayol erkakdan maslahat so'raydi ya'ni bu ayb emas xotin kishidan maslahat olib yuribdi deb bir ustdan kulnaydigan narsa emas rasululloh xotin kishidan maslahat olganlar o'rnida to'g'ri ba'zi ishlar bor xotinni maslahati bilan qilinmaydigan o'rnida uni gapirganmiz lekin maslahat so'rash baribir yomon emas qaror qabul qilish oxiri o'zingizni fikringiz bilan bo'lishi kerak mana ifk hodisasida osha onamizga tuhmat qilinganda ali roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytganlar oysha roziyallohu anhu haqlarida mana joriyadan so'rang sizga rostini aytadi deganlar joriya barira barira degan cho'ri bo'lgan oshonamizni xizmatkori shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha cho'ri barirani chaqirtirganlar ey barira biror yomonlik ko'rdingmi oshadan bir shubhalantiradigan ishni ko'rdingmi seni dedilar bariya aytganki yo'q sizni haq bilan jo'natgan zotga qasamki hech bir ayb qiladigan ish bo'lmadi u kishiga degan faqat endi yoshi kichkina qiz xamirini tovuqlar yeb qo'yadigan deb di, aytganlar ya'ni yosh beparvoligi bor deganlar lekin bir yomonlik ko'rmaganman deganlar xullas rasululloh mana shu yerda ayol kishidan maslahat so'rayapti mana qarang airada demak oilaviy masalalarda shunaqangi maslahat so'rash ayoldan hech qanday yomon joy yo'q va endi da aksiga dalil uh, saba malikasi saba yurtini malikasi bilqis o'zini qavmiga aytgan mana ayol kishi erkaklarga aytgan ey jamoat mening ishimga menga patvo beringlar men sizlar guvoh bo'lmaganinglarcha bir ishni uzil kesil hal qilmayman deb ayol kishi erkaklardan maslahat so'ragan mana demak mana bu ham ayol erkakdan maslahat so'rash joizligiga dalil ya'ni mahram bo'lsin nomahram bo'lsin farqi yo'q masalan ilmli odamlardan shayxlardan ayollar maslahat so'raydi yoki erkak kishi o'zi bilgan bir shunaqangi keksa bir uzoqni biladigan ko'radigan hikmatli ayollar bo'lsa o'shalardan maslahat so'raydi bir qancha buni sanog'i ham yo'q deyapti kerak bo'lsa mana misollar bor pay'mbarimiz llohu alayhivasallamni oldig ayollar kelib maslahat so'raganligi bir qancha misollardan keltirish mumkin albatta endi fitna bo'lmagan o'rinda masalan haligi o'n sakkiz yoshli qiz bilan <imitation> bitta yigit o'tirib bir biridan maslahat olmaydi nima beradi maslahat ular ho'p keyingi mavzu libos va ziynat haqidagi boblar libos va ziynat asli mubohligi xosatan ayollarga shariat istisno qilgan narsalar bor uni hali o'tamiz masalan qosh terish badanga chizdirish shunga o'xshagan shariat o'zi bir harom qilgan narsalar bor o'shalardan boshqa har qanaqangi uslubdagi zebu ziynat uslublari halol bo'ladi uni har bittasini mano halolmi mano halolmi deb so'rashga <Glenava> hojat yo'q shariat bir narsani harom <fii> qilmadimi qolgani o'z o'zidan nima bo'ladi halol bo'ladi bunga bir dalil olloh o'zi oyatda <Fernanda> aytib qo'yibdi <tomani> arof surasinin o'ttiz ikkinchi o'ttiz uchichi oyatlarida ayting olloh bandalariga chiqarib qo'ygan ziynatlarni pokiza rizqlarni kim harom qildi yani, mana shu oyatdaki asli halol demak ziynat pokiza narsalar ayting bu hayot dunyoda mo'minlar uchun va kofirlar uchun ham yani qiyomatda esa xolis mo'minlar uchun alloh dunyoda ham mo'min odamga ziynatni bunaqangi libosni man qilmaydi shuningdek eng yaxshi ayol qaysi ayol deb rasulullohdan so'ralganda rasululloh aytganlar agar erkak unga qarasa erkakni ko'zini quvontiradigan ayol deganlar endi erkakni ko'zini quvontirish uchun ayol ziynatlangan bo'ladimi chiroyli libosda bo'ladimi mana shu dalilki chiroyli kiyinish ziynat ayol kishiga xosatan asli halolligiyai balki targ'ib qilingan endi ba'zi narsalar qaytariladi ya'ni uni oldin ham bitta hadis keltiribdidean alloh chiroyli chiroyli yaxshi ko'radi ba'zi narsalar qaytarilgan dedik masalan qosh terish terdiruvchi ham terib qo'yuvchi ham sartarosh ya'ni la'natlangan yani. yani, yani. shunga o'xshagan ishlar mana hadisda kelyapti imom buxoriyda abdulloh masud roziyallohu anhu badaniga chizdiradigan va chizib qo'yuvchi ayollarni la'natlaganlar chizib yani qo'yuvchi ayolni ham va chizdiruvchi ayolni ham ikkalasini ham la'natlaganlar va mutanammisod qosh teadiganlarni ha la'natlaganlar va al mutafaijahusn uchun tishlar orasini oshtirishadigan ollohning hilqatini o'zgartiradigan ham la'natlaganlar shuning uchun tishlarni orasini ochtirish degani endi bir zamonlar shu bo'lgan bo'lsa kerak n hozir bormi yo'qmi bilmayman ayollar yosh ko'rinish uchun tishlarini orasini ochtirishar ekan chunki inson qarigan sari tishlari bir biriga yopishib ketaveradi yoshligida tishlari ochilib ochilib turadi odam chiroyli bo'lib yani qarigan sari tishlar qing'ir qiyshiq bo'lib bir biriga yopishib ketaveradi ya'ni o'shanda nima qilar ekan ayollar o'zini yosh ko'rsatish uchun tishlarini orasini ochtirar ekan orasini ya'ni ana yani shu la'natlangan chunki bu xilqatni o'zgartiradi keyin yana insonga ozor bu tishni juda katta zarar beradi uni yumgan ular tishni i̇şte, egovlab oralarini yunishgan yani uni ustidagi haligi tishni nimasini qo'parib yuboradida u zulm qiladi inson o'ziga o'zi ya'ni shunda umaayib degan ayol aytgan bu nimasi degan abdulloh ibn abd masud hammani lab yoti degan ayolga yoqmaganda xullas ana shunaqa bo'ladi aksar ayollar o'zi odatda o'zi bilmasa yo'q deb o'ylaydi hamma narsani dinda xuddiki hamma narsani bilib olgandek tutadi o'zini shunaqa narsalarni abdulloh masud la'natlasalar uyub degan ayol bunga ishonmay bu buimasi degan qayerdan olyapti bu gaplarni degan shunda abdulloh masud aytganlar ha nima men la'natlamayman rasululloh sallallohu alayhi vasallam laatlagan odamlarni allohning kitobida ham bor bu yana deganlar ayol aytganki men kitobni boshidan oxirigacha o'qib chiqdim qur'onni hech topmadimku unaqa gapni degan unga haligi faqatgina mana degan oyat mana degan hadis kerak ekanda mana qarang shu qoch teradi degan hadis kerak ekan ana shunaqa odamlar bor hozir ham qani qur'onni qayerda bor ekan bunaqa gap turib oladi a qur'ondan dalil olish usullari bor o'zi sizga faqat shu sizni kallangizgagi sig'aydigan uslubda keltirilishi kerak qur'on u tushunmagan uslubda dalillar olsangiz qayerda bor ekan bu qur'on deb turaveradi unda masul aytganlar agar o'qiganingni toparding deganlar de o'qimabsan demak deganlarda o'qib chiqqan qur'onni hayot joyda u o'qib chiqqanda tafakkursiz tadabbursiz ama oyat topmadingmi deganlar nimani sizlarga payg'ambar olib kelsa uni olinglar nimadan qaytarsa tiylinglar deganku axir hashr surasining yettinchi oyatida payg'ambar ana shuni şunlu... qaytargan degan man qur'on ham qaytaryaptimi endi shuni qur'on ham qaytaryapti abu davud aytganlar abbas roziyalou nu soch ulab qo'yuvchi va ulatuvchi ayol qosh teruvchi va terdiruvchi ayol va badaniga chizuvchi badanga chizuvchi va chizdiruvchi ayol hammalari lanatlangan kasalliksiz qilsa yai kasalliksiz qilsa degandan maqsad masalan gohida badanga bir nimalar nima qilish <laughs> yopishtirish kerak bo'ladi kasallik sababdan ya'ni kuydirish masalan badanni nimadir qilib igna sanchib davolash masalan uslublari borku o'shanda ham qandaydir chizilib chizilib qolishi mumkinda badanga u uzrlik dard uchun qilinyapti u lekin ana shunaqangi dardsiz shunchaki bir chiroy uchun badanga chizsa chizdirsa ikkalasi ham anlangan shari imroatin bir ayolning sochini boshqa ayolga ulash haromligi va bunday qilganlar la'natlanganligi endi bir ayolning sochini boshqaga ulash haromligi deyilgandan bilinadiki sochmas narsani parik qilib kiyish soch ulash hukmiga kirmaydi degan shundan olib aksar ulamolar masalan sochga jamali ulasa bo'ladi degan bu u sochemasku soch ulash harom soch ulash <laughs> yani, haqiqatdan bir tirik yani. yani. odamni soch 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 -sot, soch sochini olib ulash boshqa bir ayolga ya'ni mana shu narsa harom deyilgan chunki birinchidan bu o'sha soch sotish biznesini chiqaradi bu ma'lumki inson hech qanaqa a'zosini hakiki... sotishi mumkin emas bozorda soch sotila boshlaydida keyin uni kimdir olyapti deb hamma o'zini sochini qirqib chiqib sotadi xitoy shunaqa qilib soch sotyapti deb eshitdiku haqiqiy odamni sochi deb uyg'urlarni sochini kesibmi shunaqa qilib sotyapti kan ya'ni shunga o'xshagan yani. narsalar kelib chiqadi tijorat qilish buni ortidan niqob taqish qur'onda yo'q deganda shunaqa u ham to'g'ri asli itioli masala niqob taqish degani lekin agar <laughs> unga <laughs> ham raddiya qilinsa shunaqa uslubda raddya qilinadi rasululloh aytganlar undi qur'onda bor yo'qligi qarab yo'q qur'onda bomdodda o'qinglar peshinda o'qinglar degan narsa ham yo'q quronda xutonni o'qinglar degan narsa ham yo'q mujmal tarzda bor bo'lsa ham agar hamma narsani qur'ondagina bo'lsa farz bo'ladi deyilsa ko'p ahkomlar yo'qolib ketishi kerak zakot qancha narsadan berilishligi qur'onda yo'q va hokazo xullas aytmoqchi edikki shu mana soch sotish mumkin emas va soch ulash mumkin emas tirik odamni sochini ya'ni ammo mana shunaqangi sochiga bir parik kiysa jamala ulasa bunaqa narsalar shundan olib ulamolar ba'zilar mumkin degan harom deganlar ham bor lekin rostdan ham aslida soch ulash degan s aynan soch nazarda tutilgan bo'lsa kerak imom buxoriyda hadis keladi asmo ibn abu bakr roziyallohu anhudan bir ayol rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga keldi aytdiki ki men qizimni nikohlab berdim bir kishiga keyin bir kasallik tegdida sochi to'kilib ketdi qizimni degan <laughs> va eri meni tezlatib yotdi ya'ni tezroq to'yni qilaylik deb yotdida haligi kuyov shuning uchun endi kutmayaptida haligi kelin bola kal bo'lib ketishligini yoqtirmayaptida bu ayasi soch ulasam bo'ladimi boshiga deyapti shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam so'kkanlar ulovchini ham ulatuvchini ham lalantlaganlar ya'ni so'kkanlar deganda maqsad biz o'zbek tilidagidek onasini otasini so'kish emas bu lalantdlaganlar ya'ni ulovchini ham ulatuvchini ham degan ikkalasini ham ya'ni yan hamda xullas shuning uchun ham aytgandik ayollar hozir masalan odatda ayollarga eng ko'p kasb hozirgi kunda shunaqangi mana sartaroshlik ayollar sartaroshi bo'ladi bezantiruvchi bolish aslida bu narsa aksar odamlar mana shunaqa ishlarni qiladi uyerda borib qosh terdiradi va soch ulatadi shunaqa paytda bu ishni qilish demak harom bo'ladi ayollarga uncha muncha odam faqat erimni oldida qilaman deb kelmaydi sartaroshxonaga yo ko'chada shunaqa qilib bezanib yurish kerak sochini boshqa joydi turmatlagan keladi turmaylga yoki bo'lmasa mana shunaqa ochiqchasiga harom bo'lgan qosh terdirish shunga o'xshagan narsalar uchun keladi yana imom buxoriyda hadis keladi moviy roziyallohu anhu hajga kelganlar minbarda turib aytganlar bir parcha sochni olib qo'llariga qo'riqchisini qo'lida turgan ekan qo'rqiqchisini qo'lidan olib shunday aytganlar qani ulamolaring deganlar bir e, rivoyatda ey ahli madina deganlar qayerga qarayapsizlar deganlarda de. chunki soch yuribdi mana qarang ulamo soch bu degani kimdir ulab yuribdi shuni deganida tov olingan ko'chadan kimdir ulab yurgan bo'lgan otib yuborib ketganda endi ya'ni ana shunga hozir ulamolar aytyaptilar qani ulamolar nimaga qarashmayapti unga deganlar shu dalilki inson ulamo nomini olsa qarash kerak odamlarga o'zini haligi oppoq qilib chiqarib yubolmaydi chetga hozir ba'zi odamlar borku shunaqa ulamo deb o'zini nomlaydida de, keyin nimaga mana bu narsani gapirmayapsizlar desa sizga qarab shu savolni o'zini qaytaradi nimaga gapirmayapsizlar rostdan deydi nimaga men gapirishim kerak siz o'zingizni ulamo deb olgansiz gapiring siz desangiz siz gapiring deydi gapirgani ham qo'ymaydi aslida dindan gapirish hammani ishi emas deb o'zi ham gapirmaydi xullas shu uchun ham zanhu ulamolarni ayblaganlar qayrda ulamolar nimaga qarashmayapti degan soch ulab yuribdi ayollar rasululloh mana bundan qaytarardilarku axir deganlar bani isroil ayollari ana shunaqa qilganda halok bo'lib ketgan bu narsani ham mohiyatini tushunmay e'tiroz bildiradi ba'zilar soch uchun endi deydi halok bo'lib ketarkanda odam deydi to'g'ri odam soch uchun halok bo'lib ketmaydi soch ulab yurilibdi degani erlar ayollarga beparvo degani munkarlar inkor <laughs> qilinmayapti degani munkarlar inkor qilinmagani uchun halok bo'lib ketadi ummat yani isroilha mana shunaqangi qilib soch ulab bir o'zini maqtab ko'rsatib ayol erkaklar o'rtasida faxsh munkar ko'payib ana shundan halok bo'lib ketgan qolar imom l buxoriy yana aytadilar shu yuqoridagi rivoyat ekan bu yana qo'shimcha joyi shunday aytgan ekanlar bu ishni yahudiylardan boshqalar qiladi deb o'ylamasdim men deganlar musulmonlar qiladi deb o'ylamagan ekanman deganlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam buni yolg'on deb nomlaganlar soch ulagan ayolni yolg'onchi deganlar demak mana shundan ham bilinyaptiki demak birovni agar shunaqa qilib sochlik qilib aldab eriga tegib olsa ana shu eng og'ir ko'rinishi bu soch ulash la'atlanishi lekin yuqorida aytganimizdek bir ayol masalan soch to'kilib ketgan unda sochi yo'q <gör> va tirik ayolni sochini emas, shunchaki boshiga parik kiyib yurmoqchi masalan erini oldida xunuk ko'rinib yurmasligi uchun sochemas <gör> bu hozirgi zamondagi sun'iy tolalardan to'qilgan narsalar ya'ni ana o'sha joiz bo'ladi chunki bu yerda birinchidan hech kimni aldagani yo'q ikkinchidan sochmas bu boshiga bir do'p kiyib yurganday bo'ladida xullas ro'mol o'rab yurganday bo'ladi lekin tirik soch mumkin emas boshqa odamni sochi boshqa odamga olib ui o'rnatilishligi shundan olib aytish ham mumkin soch ekish ham mumkin emas -ha birov odamni sochini boshqa odamga olib ekish soch ulash bo'lib qoladi chunki tirik soch ekilnadi o'zidan olib o'ziga ekilsa endi mayli endi lekin birovdan olib boshqaga ekilsa birovdan olib boshqaga ekilsa mumkin emas bo'ladi demak chunki tirik soch u boshqa bir odamni sochini boshqa bir odamga olib ulanyapti yani endi faqat er uchun bo'lsa hamma narsa ruxsat deb olaydiganlar bor hozir qosh terishda ham soch ulashda ham ana shularga ochiq yuqoridagi hadis raddiya bo'ladi yana kelyapti mana bir qiz erga teggan kasal bo'lib soch to'kilib ketgan soch ulamoqchi bo'lishganda rasululloh salllohu alayhi vasallam alloh la'natlagan <laughs> ulovchini ham ulatuvchini ham aytganlar mana shu hadis ochiq dalilki er uchun bo'laveradi degan narsa yo'q er uchun qilyapti mana hozir yana yangi kelin ruxsat bermaganlar yani nimagaendi sizlar unda parikka ruxsat beryapsizlar deyilsa soch ulashga ruxsat bermaganlar u zamonda endi o'sha parik bo'lmagan ro'mol o'rab shunga o'xshagan do'ppi kiyib yurishga ruxsat berardilar to'g'rimi lattaga o'xshagan narsada u ham sun'iy itola uni kiyib yurishlikni zarari yo'q erini oldida mahramlarini oldida ko'chaga demayapmiz <laughs> albatta albattayani xullas shunga o'xshash ya'ni bu er uchun deb qoshn terish ham joiz emas er uchun deb boshqa qaytarilgan ishlarni qilish ham joiz emas badanga chizdirishmi boshqa narsalar faqat bir rivoyatda rüvayette... payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayol kishi boshiga biror narsa ulashligidan qaytardilar deb kelgan ekan shundan olib ba'zi ulamolar biz yuqorida aytgan sun'iy tolalarni ham parikni ham jamalayni ham hech narsani ulab bo'lmaydi degan lekin bu hadisni ma'nosini boshqa ulamolar aytishganki boshga hech narsa ulashdi ji bermadilar deganda o'sha sochni nazarda tutib aytilgan yuqoridagi hadislar buni quvvatlaydi hop nimaga biz bunda bunaqa qilib tavil qilyapmiz desak chunki mana imom abu davudda hadis kelgan asar bu ya'ni said jubayr aytganlar la basa bil qaromil deganlar jamalayni de hechqiqsi yo'q deganlar o'sha hadisni shu sad jubayrlar o'zlari rivoyat qilgan ya'ni o'shalar bilgan o'sha hadislarni mana soch ulashdan qaytarilganligi haqidagi hadislarni lekin jamalay ulasa hech qiqsi yo'q deyaptilar mana shu dalilki demak qanaqa tushungan o'sha hech narsa ulamasin sochiga deyilganni tirik ayollar sochidan hech narsa bitta ham ya'ni bu degani boshiga hech narsa kiymasin deganday qilib ololmaysizku mana shu hadisni to'g'rimi agar hozir boshiga ayol kishi biror narsani ulashidan qaytardilar rasululloh deganini shundayligicha olsangiz boshiga ro'mol o'rashligi ham emasdek bo'lib qoladi do'ppi kiyib yurishi ham emasdek bo'lib qoladi hech kim aytmaydiku bu narsani shuning uchun o'sha yerda biror narsa sochiga ulashligidan qaytardilar deganda maqsad shu ayollar sochlaridan iborat e, narsalarni bitta tolasini bo'lsa ham deyilgan deyilganyai shunaqa tushunamiz ammo jamalay ulashga ruxsat beriladi endi biz <laughs> jamalaydan olib aytdikki parik yoki shunga o'xshagan masalan boshni yopib turadigan narsalarni kiysa zarari yo'q mana shuning uchun ham abu dovud aytgan ekanlar sa said ibn jubarning mazhabida ayollar sochlaridangina qaytarilgan deb tushunganlar u kishi xuddi shunday mana imom abudavud aytganlar imom ahmad ham aytganlar jamalik siyoq deganlar soch emas chunki u latta u jamalik sun'iy tolalarku ya'ni agar endi kimdir taqvo qilaman desa shuni ham qilmagani yaxshi albatta ixtilof buni to'liq hamma ulamolar bir hisot bergan demoqchi emasmiz biz qaytargan ulamolar ham juda ko'p hatto man jumhurdan naql qilganlar jumhur aytilgani hamma narsani man qilgan ya'ni har qanday narsani ulashlikni man qilgan jamaliymi parikmi hozirgi zamondagi jumhur ulamolar aksaribuni man qilgan biz endi yuqorida said jubayr yoki imom ahmadni bir so'zlariga ergashib ayol kishi masalan shunaqangi erini oldida xunuk bo'lib kal bo'lib yurmasligi uchun agar haqiqatdan sochi umuman to'kilib ketgan bo'lsada yoki mahramlarni oldida mana shunaqangi bir erkakdek bo'lib yurmasligi uchun oshunaqa paytlardagina zarurat yuzasidan dedik o'sha mazhabga amal qilsa bo'ladi ermakka ulamaydi buni umuman kal bo'lib qolgan ayollar kasallik sababidan gohida operatsiya qilish uchun sochini olib tashlash to'g'ri keladi shunga o'xshagan holatlarda qilinadi bu yani. ho'p keyingi mavzuda al vashima yani va mustavshima haqida kelar ekan ya'ni badanga chizuvchi va chizdiruvchi ayollar la'natlanganligi haqida bun inshaalloh keyingi darsga qoldiramiz alloh alam bismillahir rohmanir rohiym shayx mustafa ahkam akamnisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun yigirma ikkinchi avgust ikki ming yigirmanchi yilulm badanga chizuvchi va chizdiruvchi ayollar la'natlangani ya'ni sartaroshi ham o'sha qilib qo'yaydiganda va shuni qildiruvchi ayol ham ikkalasi ham la'natlangan bu kasb emas hozir kasb bo'lib qoldi shu ish badanga chizdirish chizib qo'yish endi aslida harom bu la'natlangan kasb kasb ham imom buxoriyda hadis keladi buni o'tdik bir necha marta ibn umar roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar olloh soch ulovchi ulatuvchi ayollarni chizuvchi chizdiruvchi ayollarni la'natlaganlar deganlar mana yana bir qancha hadislar keltiribdilar bular tushunarli keyingi bobga o'tamiz va endi savol beradi kimlardi shunda masalan johiliyatda shunaqa qilib badaniga chizdirib qo'ygan bo'lsachi endi uni ketkizish ozor bo'lsa shariat o'tmishni kechirib qo'ygan afallohu amma salaf alo'tmishni olloh af etib qo'ygan al islom deyiladi islom undan avval o'tgan hamma ishlarni yo'q qiladi johiliyatda nima qilib qo'yilganligi zarari yo'q endiuni ketkazishin kerak deyilmaydi shuning uchun atrofdagi odamlar ham yaxshi gumonli bo'lishi kerak masalan bir musulmon erkakni yoki bir ayolni bir joyda shunaqangi badaniga chizilgan joyini ko'rib qolsa e la'natlangan ishni qilib ishni qilib yuribsizmi deb gapirishdan avval qachon qildingiz buni deb so'rash kerakda birinchi o'rinda ha kecha qildim desa bilmaysizmi buni haromligini la'natlanganini deb gapirish kerak keyin ha johiliyatimda bo'lgan desa ha deb qo'yish kerak indamay keyingisi tishlar orasini chiroy uchun ochtirganlar ham lanatlangani endi di chiroy uchun deganligi bildiradiki masalan ba'zi odamlarni tishlari bir biriga ustma ust bo'lib chiqib ketadi ozor beradi labini no'ttaytirib nima qilib qo'yadi ko'tarib qo'yadi labini yoki ovqat yeyishda işte qiynaladi gapirishda harflari to'g'ri chiqmaydi tishlar qing'ir qiyshiqligidan ya'ni shun uchun keyin <laughs> tishlarni <ticilerde gülüyor> to'g'irlanadi buni zarari yo'q lekin <laughs> <Değil> <laughs> avvalgi zamonlarda <laughs> ayol kishini tishlari orasi ochilib ochilib turishligi <türkülüyor> bir chiroy hisoblangan ekan shuning uchun tishlarini orasini egovlatgan ular katta ya'ni ana yani shu la'natlangan <laughs> chunki bu insonni badaniga o'zi bilmagan holida katta ozor <laughs> tishlarga <Ticilere> ozor <laughs> <azar> bu tish ne'matini bugun odam mana ko'ryaptiku bir tish og'risa kasallansa odamni umri shu bilan o'tib ketadi keyin hali u davolatasiz hali bu yog'ini davolatasiz tish yani olloh bergan bir ne'mat uni kasal bo'lsagina biladi odam og'risa ya'ni endi yani kovlagandan keyin uni o'rtasini yani. egovlagandan keyin kasal qilib <laughs> og'ritadida inson ni shuning uchun mana shu darajada la'natlangan mana shuni aytiladi aslida olloh insonga onasidan da de, rahmlik deganda de. chunki bir kun kelib sizga zarar bo'ladigan narsani sizni la'natlab bo'lsa ham shundan to'xtatib qolishni istaydi shariat mana hadisda kelgan al lil husn al husn uchun tishlar orasini ochtirib ollohni xilqatini o'zgartiradiganlarni la'natlangan yani. hozir savol beradi ko'pchilik tishlarni sim tortib to'g'irlatilinadi bu joizmi deyiladi rostdan shunaqangi qing'ir qiyshiq bo'lsa odamga bir xunuk ko'rsatadigan xalaqit beradigan darajada bo'ladi bu hilqatni o'zgartirish deyilmaydi buni aksincha xilqatga qaytish deyilnadi lekin tuzuk tishni o'rtasini yunib otish ochish ana shu la'natlangan keyingi mavzu sifatu nisa, ayollar xushbo'yliklarining sifatlari ya'ni nima degani bu ayollar xushbo'yligini sifati degani ayollar hamma yoqqa tarqab turadigan atir sepish yaxshi emas ayollar atiri shu ergagina kelib turadigan atir bo'lishi kerak oldidagi shu eriga shu yaqiniga o'zini uz, bilib o'zini atrofidagilargagi ya'ni hidi tarqaladigan atir bo'lishi kerakda butun mahallaga tarqaladigan emas hozir endi qarasangiz aksini qiladi ko'p vaqt turaydiganini bering deydi atir olmoqchi bo'lsa hamma yoqqa tarqab yuradiganni bering deydi u ketaversa hamma uni orqasidan qarab qolaversa shuni istaydi ayol kishiga bunaqa atir harom erkaklarga ham shunaqa bo'lsa yaxshi chunki erkak odam ko'chani odami ko'chaga boradi masjidga boradi ishga boradi atrofida hamma yoqda atir xush ko'rib yurgani yaxshi erkak odamga mum termiziyda hadis keladi imro husayndan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam menga aytdilar erkaklar atirlarining eng yaxshisi hidi oshkor bo'lgani rangi maxfiy bo'lgani deganlar erkak kishini atiri qancha atrofga taralsa shuncha yaxshi rangi maxfiy bo'lgan degani endi avvalgi zamonlarda atirlar bir o'simliklardan olingan boshqa qilingan shuing uchun rangi ham bo'lganda uni bunday yuziga surib erkak odam xuddiki yuzlarini bo'yaganga o'xshab yurishligi uyat edi shuning uchun ham rangi maxfiy bo'lgani yaxshi at erkaka rang baranglik erkakka yarashmaydida xullas ammo ayollar xushbo'yliklarining yaxshisi rangi oshkor bo'lib hidi maxfiy bo'lgani chunki rangi sariq qizil bo'lib erga ko'rinadi masalan chiroyli bo'lib va hidi xushbo'yligi maxfiy bo'lganda eridan boshqaga tegmaydi xushbo'yligi erdan boshqaga yetmaydi shuning uchun ham o'ziga va atrofidagi erigagina tarqaladigan maxfiy hidlik bo'lishi kerak ayollarni atri misoli bugungi mi? <mysali> mana tushunish uchun misol tarzda aytsak mana inson terlamasligi uchun sepaydigan adikalonlar shunga o'xshagan narsalarni qarasangiz mana shunaqa bo'ladi butun olamga taralmaydi hidi lekin o'ziz hidlanmay yurasiz o'zizga nday yoki yaqiningizdan birov hidlasagina seziladi hidi shunaqa bo'lishi kerakda ayolni at va shuningdek maysaratul arjuvondan qaytardilar qizil o'rindiqlardan sababi o'sha vaqtlarda qizil o'rindiqlarni mana tuyalar otlar ustida qizil egarlarni kofirlar qilgan uni kofirlar ana shunaqangi dabdaba bilan qizil o'rindiqlarda o'tirgan endi hozir nima qizil kresloda o'tirib bo'lmaydimi desa hozir kofirlar qilishlik doirasidan chiqib ketdi bu avvalgi zamonda shunaqa bo'lgan kofirlar ana shunaqa qizil o'rindiqlarda o'tirgan hozirgi zamonda bu kofirlarni urfligidan chiqib ketdi bu narsa hamma o'tiribdi qizil o'rindiqda shuning uchun ham bu illat o'zgardi deyiladi endi zamonga qarab illat o'zgaradida joiz <cursu> illoki ipakdan bo'lsa <cursu> <cursu> nojoiz o'shanda <cays. cursu> ba'zilar shuni ipakdanligi uchun qaytarganlar deganlar agar rostdan ham ipakdan bo'lsa qizil o'rindiq bo'ladimi yashil o'rindiq bo'ladimi farqi yo'q qaytariladi ipakdan qilingan o'rindiqlarda o'tirish keyingi mavzu hukmul masahiq makiyaj va <cursu> yuzga suriladigan narsalar haqida joizmi <cursu> nojoizmi yani, makiyajlar alloh taolo oyatda uni aslida endi qur'onda makiyaj deb kelmaydi albatta sunnatda ham umum asoslar keladi ya'ni katta katta qoidalar keladi masalan olloh bandalarga chiqarib qo'ygan ziynatlarni ayting kim harom qilibdi degan bu degani hech kim harom qilolmaydi degani demak harom narsa emasmi ziynat asli joizligi makiyaj deysizmi uni boshqa deysizmi hammasi shuni ostiga kirib ketadi bunga yana bir misol ayollarga bunaqangi rang barang o'zini bezash erigada ya'ni joizligiga abdurahmon Auf uylanganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldlariga kelganlar sariq rang yopishib yotgan bo'lgan kishiga yuzlariga kiyimlariga shunda rasululloh vasallam nima bu deganlar ha uylandim ansorlardan bir ayolga degan o'shandan dalil chiqadiki kelinchak bezangan bo'lgan demak mana. erkak kishi rang balang bo'lmaydi-ku o'zi kelinchak bezangan bo'lgan yaltir yultir surgan bo'lgan ranglar o'ziga mana shundan bilinadiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida demak kelinlarni bezash bo'lgan mana demaganlar bu narsani rasululloh modomiki shariat man qilmaganmi joiz shuing <laughs> albatta endi tahoratga monalik qilmaydigan darajada mana lak qo'yib shunaqa qilinadi yoki ishlatayotgan narsalari nimadan qilinganligiga ham qarash kerak albatta ko'p pamadalar yog'lari mana hayvonlarni yog'idan olinadi o'lik hayvonlardanmi yoki qadammi e, agar shunaqangi narsalar bo'lsa albatta harom chunki labga suriladigan narsa unaqa qilib og'iziga ketadi u insonni ichiga o'tadi yaxshi emas u harom u o'zini ham erini ham harom qiladi nqani cho'chqani yog'idan boshqadan qilingan narsalarni suribdi ya'ni, yani. yani suribdachu o'simlik yog'laridan shunaqa narsalardan olingan nimalar e, kremlar yoki e, bo'yanchiqlar shunaqa narsalardagina ishlatilinadi erkak ayol kishi erini xushbo'ylab qo'yadi ya'ni bu bir ayol eriga nisbatan haddan oshishi yoki erkak ayolni oldida bir xotin chalish bo'lib qolishi degani emas bu ba'zi erkaklar xususan bizni o'zbekchilikda shunaqangi bir qo'pollik bor xotin kishi uni bir bunday oro bersa jirkib tashlaydi birdaniga xuddiki erkakligi yo'qolib qolgandek his qiladi xotinini oldida aslida esa xotin eriga oro berishi <laughs> şey. ya'ni kerak bo'lsa masalan sochini tarab qo'yadi boshini yuvib qo'yadi atir sepib qo'yadi kiyintiradi uni buni i hech qanday yomon joyi yo'q mana imom buxoriyda keladi osha onamiz aytganlar men rasululloh sallallohu alayhi vassallamiga o'zim topgan xushbo'yliklarni eng yaxshisini rasulullohga surib qo'yardim boshlariga soqollariga degan demak rasulullohga atir sepib qo'yganlar oysha onamiz ya'ni yoshlarini qarang bu yerda ko'pincha masalan yoshlikda qiladi buni ko'p odamlar lekin bi bir vaqt ma'lum vaqt o'tgandan keyin er xotin bir biridan sovib qolib yoki bu narsalarga umuman o'zi himmat qilmay birov birovga atir sepib qo'yishlar tursin o'zi o'ziga atir sepmay ketadi masalan endi qarang deypmanda rasululloh sallallohu alayhi vasallam yoshlarini qarang endi bu yerda ellikdan oshgan bo'lganlari aniq bu lekin shunda ham osha narzuda mana shunaqa ishlarni qilganlar shuning uchun ham biz doim aytamiz aytamizku to'qqiz yashar qizga uylanganlarmi deb tana qiladigan odamlarga rasululloh sollallohu alayhi vassallam ellikka kirgan bo'lsalar ham sen hozir yigirma yoshingda qilmaydigan ishlarni qilganlar o'sha to'qqiz yashar xotinlari bilan o'sha narsani asablari ko'targan himmatlari ko'targan shu narsaga ya'ni bag'ri kenglik qilganlar hozir aytyapmiz mana ahvoln keyin kuyovlarni xotini erkalanib unga ovqat yediraman desa stollarni tepib yuborib sindirib tashlab hamma narsani otib jinnilik qilib yotibdimana qarang yigirma yoshli yigit nimaga bunchalik jig'ib biron deysizda nimani ko'rdi hayotda u bunchalik jig'ib biron bir yana o'sha to'yida xotini unga bir erkalanganini ko'tarmaydi qarang tipi orib xotinini ham urib uribyuborib hamma qiyshu uyalib qolgan qochib ketgan to'yxonadan chiqib qanchasi shunaqangi darajada odamlar mana hozir besabr ya'ni axloqsiz surma qo'yish va soch soqolni bo'yash haqida erkakkami ayolgami farqi yo'q bo'yash deganda bu yerda soch soqolga oq tushganda xususan erkaklarga ya'ni shuni nazarda tutilyapti aslida erkak kishiga hali soch soqolga oq tushmay turib boshqa rangga bo'yash yaxshi emas mayli endi ayollarga ijozat bo'ladi bo'yash lekin erkak kishiga soch soqoliga bir oq tushmay turib boshqa ranglarga bo'yash u yaxshi narsa emas allohni xilqatini o'zgartirish deyiladi masalan sariq sochini qora qilib olish erkaklar qora sochini sariq qilib olish ayollarga bo'lsa boshqa endi imom buxoriyda hadis keladi zaynab ibn usalama roziyallohu anhudan onalaridan bir ayol vafot etdi va ko'ziga qo'rqildi ya'ni yvrib ko'zi og'rib qolganda ayol vafot etdi debman men yuqorida ayolni eri vafot etgan ekan bir ayolni eri vafot etganda haligi eriga yig'laveib ko'zlari og'rib ketgan ishib ketganda keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga kelib surma qo'ysak bo'ladimi yani shu qizimizga deyishgan eri o'lib yig'laverib ko'zlari og'rib qoldi chunki surma davo bo'ladida ko'zga endi buni so'rashayotganni sababi ma'lumku bu hozir eridan azada o'tiribdi bu ayol ziynatlanish mumkin emas shunig uchun so'rayapti ko'zi og'rigani uchun mumkinmi deyapti shunda rasululloh surma qo'ymasin dedilar haligi ayol qo'ymay so'raverganda keyin aytganlar axir birlaring eng yomon libosida eng yomon uyida bir yil o'tirardiku bir yil o'tgandan keyin oldidan bir kuchuk o'tsa unga qaratib tezakda otardiku yo'q endi islomda ham shuning uchun hech bo'lmaganda to'ry kun sabr qilsinda deganlar buni aytdikku avval darslarda avval johiliyatda ayollar eri o'lsa shunaqangi yomon suratda a'zo o'tirgan bir yil a'zo o'tirgan ya'ni yuvinmagan kiyim almashtirmagan uydan chiqmagan bir yil badaniga suv tegilmay o'tirgan keyin bir yil o'tgandan keyin oldidan bir kuchukmi qo'ymi tovuqmi o'tsa olib o'shanga ishqalangan haligi bechora jonivor o'lib qolardi aksar holda virus yuqib hali kasallanib o'lib qolardi deyishganda bir yil cho'milmagandan keyin keyin unga qarab tezak ekan kelgan balo shunga ursin deganday qilib irim sirimlar xullas ha johiliyatda shunaqangi ahmoqliklarni qilib yuvinmay o'tirardinglarku ko'zing og'risa ham deganlarda endi islomda to'rt oy o'n kun idda o'tirishga bo'yanmay chidamay ketyapsizlarmi deganlar yuvinma demaydi har holda kiyimini almashtirma demaydi islom uyingdan chiqma demaydi bo'yanma deydi faqat yo'q deganlar ruxsat bermaganlar ho'p endi bu hadisdan bizga olinadigan foyda to'rt oy o'n kun o'tgandan keyin bo'yanaversin deganliklari dalilki ayol kishi eriga bo'ladimi o'zi uchun bo'ladimi ko'chaga nomahramlarga ko'rinmaydigan holda bo'yanib yasan tusan qilishligi surma qo'yishi joiz mana imom muslimda hadis keladi ali roziyallohu anhu yamandan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tuyalari qurbonliklarini makkaga olib kelganlar rasulullohnihaligi umrlarini oxirida hajjatil vadoda bo'lgan voqea bu rasulullohni qurbonliklarini makkadan olib kelganlar tuyalarni ali anhu keysalar qotinlari fotima roziyallohu anhu hajlarini tugatib haligi nimani tugatgan bo'lganda hali hajni emas umrani tugatgan bo'lgan umralarini tugatib ehromlardan chiqib bo'yalgan kiyimlarini kiyib surmalar qo'yib erini kutib olganlar shuni ali fotima roziyallohu anhuga qarab inkor qilganlar nima unaqa qilib hajda bo'yanib yasamsan qilib yuribsan deganlara fotima aytganlarki otam buyurdi menga buni deganlar rasululloh buyurganlar de ya'ni mana yani shu dalilki surma eng arzon bo'yanchiq masalan ko'p ayollar erim menga bo'yanchiq olib bermaydi deydiku odatda erkak qarasa xotinini ko'ziga qaraydi qaraganda birdaniga nazar o'zi ko'zga tushadi surma ham topolmaydigan darajada bo'lmasa kerak to'g'rimi hechm bo'lmaganda surma qo'yib yurish kerakda ko'ziga o'sha ham katta bir chiroyli ko'rinadigan narsa juda haligi bo'yanchiq boshqa narsalarga qudrat yetmasa ya'ni shuning uchun ham rasululloh ering kelishiga ko'zingga surma qo'yib kutib ol deganlarda qizlariga alianu kelyaptilar bu yoqdan fotima onamiz mana hajda bo'lsa ham ko'zlariga surma qo'yib ihromdan chiqqanligidan keyinda albatta yani ihromda endi mumkin emas ziynatlar surma qo'yib o'tiribdilar erlarni kutib olyaptilar ya'ni şuncudum, abbos roziyalohu anhu aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilar kiyimlaringdan oq libos kiyinglar eng yaxshi liboslaring shu deganlar o'liklaringni ham shunga kafanlanglar va surmalaringning eng yaxshisi esa ismit ismit surmasi surmani nomi bu ko'zni jilvalik qiladi bu ya'ni ko'zni nurini ziyoda qiladi va chiroyli qiladi va sochni o'stiradi deganlar sochdan maqsad kiprik chunki ko'zga surma qo'yilsa soch o'smaydi sochdan maqsad kiprik bu yerda ya'ni kiprikni o'stiradi shuning uchun ham surma qo'yishga buyuryaptilar mana ismit surmasi tabiiy surma bo'lsa hozirgi himikatlar kiprikni to'kib yuborishi ham mumkin kerak bo'lsa endi tabiiy surmani bu yerda i̇şte shu ismit ya'ni odatda shu arab diyorlarida bo'ladida bu o'shanaqa surma ko'zni nurini ziyoda qiladi va e, sochni ya'ni kiprikni o'stiradi deganlar imom buxoriy shuning uchun ham qarasangiz mana arablarda o'sha qadimdan shunaqangi o'zi surma qo'yilgandan deysizmi boshqadan erkak ayolga qarasangiz surma qo'ygandek turadi ko'zi qop qora bo'lib keyin kipriklari hammasi uzun bo'ladi odatda arablarni imom buxoriyda hadis keladi yana abu harra roziyallohu anhu aytadilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar yahud va nasorolar ular soch soqolini bo'yamaydi sizlar ularga xilof qilinglar bo'yanglar deganlar o'sha zamonda shunaqa bo'lganda yahud nasroniylar soch soqoliga oq tushsa ham bo'ymay yuraverishgan ularga xilof qilib sizlar bo'yanglar deganlar mana abu bakr roziyallohu anhuni otalari hajjatul hajatuladoda yoki makka fathida deyilgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga olib kelingan makka fathida mana soch soqoli oppoq bo'lib ketgan bo'lgan haligi ayol erkakni bakr otalarini rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda deganlar bu soch soqolni bu kishini biror narsa qilib o'zgartiringlar faqat qoradan chetlaninglar deganlar ya'ni oppoq bo'lib yurmasin deganlarda qoraga bo'yamanglar faqat boshqa narsaga bo'yaydi nima bor boshqa xina bor va qoramtir bir o'simlik bo'lgan arablarda o'sha qop qora emas lekin to'q qizil qoraga o'xshaydi ya'ni o'shanaqa ranglarga bo'yashlikka ijzat berganlarda lekin tim qoraga qoraga bo'yashlikdan qaytargan shundan olib aytishgan endi mana qoraga bo'yash qaytariladi deb ba'zi rivoyatlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon soch soqollarini bo'yamaganlar kelgan shundan olib ba'zi ulamolar demak bo'yamaslik afzal deganlar lekin bu yerda hech qanday teskarilik yo'q hadislar o'rtasida chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallamni soch soqollari bo'yaydigan darajada oqarib ketmagan o'zi mana aytishganki rasulullohni soch soqollariga sanoqlik oq bo'lgan qachon sochlarini tarasalar bo'yasalar ko'rinmay qolar ekan haligi oqlar oralariga kirib kirib ketganda mana iyaklarini tagida soqollaridi oq tushgan bo'lgan deyilgan iyaklarini tagida boshlarini ba'zi qismida sochlarida oq tushgan bo'lgan agar tarasalar sochlarini ko'rinmay ketar ekan qachon sochlari soqollari to'zsa to'zib ketsa o'shandagina sezilardi so, soch soqollarida oq ok borligi paxa yeganda to'zib ketib deyishgan bunaqa bo'lgandan keyin rasululloh bo'yashga majbur bo'lmaganlarda hozir demak kimnidir lekin oqarib ketsa soch soqoli bo'yash albatta yaxshi yaxshiafz ibahatu e zafaron ayollarga zafaron mubohligi endi hozirgi zamonda hech kim buni ishlatmasa kerak zafaron degan narsalarni avvalgi zamonlarda ishlatilgan mana hindlarga ham qarasangiz qachon bo'lsa shunaqangi bir sariq qizil ranglarni surib yurishadiku peshonalariga shu zafaron ana shunaqa ranglarda ya'ni sariq rang imom buxoriyda hadis keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam erkaklar zafaron ishlatishidan qaytardilar bundan chiqadiki ayollar ishlatsa bo'ladi yani. degan shuning uchun ham abdurahmonni olib kelganda rang bangrang bo'lib har xil ranglar badaniga yopishganligi uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini shunda aytdilarku nima bu deganlar xotindan yuqib qolgan bo'lgan demak agar o'zlari turgan bo'lganda inkor qilardilarda o'sha raslulloh u kishiga demak erkakka mumkin emas rang baranglik ayollarga mumkin endi bu narsalar gapirilayotgani sababi hozir endi alhamdulillah musulmonmiz musulmonlarni ichida işte yashaymiz shuning uchun ham bunaqangi narsalardan alhamdulillah uzoqdamiz lekin en eshitilyaptida hozir sartaroshxonalarda erkaklarni da, da, shunaqangi da. darajada bir, bir erkaklarga pardoz andozlar chiqib ketyaptiki masalan soqol chizishyaptiekan erkaklarga bu ko'cha kuyular, ko'ylarda ko'rib qolamiz gohida ba'zan <laughs> erkaklarni masalan soqoli shunaqa chiroyli turadi shunaqa chiqarmagan soqol deb ajablanasizda <laughs> de. chunki soqol qo'ysak mana hozir hech bularnikidek tartiblik chiqmaydida hamma yoqdan chiqib ketadi masalan soqol lekin bularnikiga <laughs> qarasangiz chiziq bo'lib turadi qanday shunday qilar ekan deyilsa chizar ekan uni sartaroshxonada o'tirib soqolni chizar ekan soqoldek turadi yoki erkaklar ana shu mana qoshini o'rtasini tuklarini oldirayotganligi qovoqlarini shunaqa qilib har xil ranglar surayotganligi sartaroshxonada xullas erkaklarni ham ayollardek qilib bezyapti ekanda hozir misrda mana o'n yil yashagan bo'lsak ketayotgan vaqtlarimiz birinchi marta ko'rib qolganman u vaqt o'shangacha hech ko'rmagandik bir sarataroshxonaga kirsak erkaklarni qoshini terishar ekan ayollardek o'tkazib qo'yib hammasini qoshini terib yotibdi erkaklarni o'sha kuyda ko'rib ajablanardikda bularni qoshi bunday qanday tartibli bo'lib turadi deb sartarshxonda ekan endi shui uchun ham mana shu narsalarni baribir ogohlantirib ketilyaptida bu hozir yo'qku deyilgani bilan bir vaqtlar kelib chiqadi mana shunaqa narsalar erkaklar zafaron surishi ham shunaqangi rang barangliklar shuning uchun ham man aytib qo'yilgan hadislarda erkaklar shunaqa rang baranglik qilishligidan qaytarilgan keyingi mavzu taranish va tuklar olinish odoblari haqida ekan imom buxoriyda hadis keladi jobir roziyallohu anhudan men rasululloh bilan bir g'azotda edim deydilar sallallohu alayhi vasallam bilan qaytishimizda tuyamda tez yurdim sekin yuradigan tuyamda rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqamdan meni kelib orqamdan keldilar men qarasam rasululloh ortimdan kelyapti ekanlar menga qarab aytdilar rasululloh nega shoshilyapsan deganlar jobirga qarab men aytdimki yangi yaqinda uylangan edim kuyov kelinga qarab shoshilyaptida ya'ni yangi hali shunda rasululloh aytdilar qizga uylandingmi juvongami dedilar men juvonga dedim nega qizga uylanmading o'ynasharding sen bilan u o'ynashardi deganlar keyin xullas shunda bilamiz qissani davomini keyin madinaga kelganimizdan keyin endi kirmoqchi edik rsulloh saalou alayhivslam shunday to'xtanglar deganlar kech bo'lsa keyin kirasizlar kunduzi kelindida hozir kech bo'lsin keyin kirasizlar deganlar toki sochi to'zigan ayollar sochlarini tarab olsin eri yo'q ayollar tig' ishlatib olsin deganlar ya'ni shundan olinganki demak mana yani erkak odam xotinidan bir muddat g'oyib bo'lsa bostirib bormaydi uyga xotiniga bir tayyorlanib turishligiga ogohlantirib boradi sochini tarab tukini olib o'tiradi xotini xotin ham o'zidan bilish kerak endi kechqurun kelar ekan desa kechqurun kelar ekan deb yotmadida tayyorlanadi u nimaga aytdi menga kechqurun kelyapman de deb o'ylash kerakda u bekorga aytgan bo'lmaydid erkak odam unga kechqurun boryapman desa kechqurun kelar ekan deb yotavermaydida kechqurun kelar ekan deb tayyorlanadi shuning uchun rasululloh kunduzi kelsalar madinaga kechqurun bo'lmaguncha kirmaganlar kechqurun bo'lsa kunduz bo'lmaguncha kirmaganlar madina atrofida bitta xabar jo'natuvchi odamni jo'natib qo'yib kechqurun bo'lsa tonggacha tong bo'lsa kechgacha kutganlar shuncha odamni olib o'tirganlar ya'ni kirmay <laughs> ho'p an, an an izan, ayollar suyaklarini hajmini bildiradigan kiyimlar kiyishi qaytarilgan suyagidan maqsad endi haligi qaddi qomati bu yerda hatto masalan bir yelkalarini ayollar belini oyoq qo'llarini suyaklarini ingichka yoki boshqaligini bildirib turadigan kiyim kiyish mumkin emas hijob kiyish unaqa qilib hijobni hozir odamlar qasddan qilyapti o'zicha hijobga to'sqinlik boshqa deydi bekor gap qilgan kiygan odam taqvo qilib kiyib yotibdi hozir kiyayotgan hijoblarga qarasangiz ko'p ayol mana qasddan shunaqa o'zini ko'rsatgisi kelib xususan o'zi rostdan ham bir qaddi qomati bir joyda qiz bo'lsa ayol bo'lsa ataydan mana shunaqa qo'llarini oyog'ini belini hajmini bildiradigan kiyim kiyadi bu narsa hech uzr bo'lmaydi unga harom bu latta bo'lsa bo'ldi degani emas hijob yopib tursa bo'ldi degani emas bu jasadni bildirmaslik kerak uni ko'rgan odam erkak odam bunday bir unga qarab ishtaha işte qilib qolaydigan bo'lmasligi kerak biz doim aytamizku ko'pincha erkak odam o'shanaqangi ayol bir ishtonsiz yurgan bo'lsa qaragisi kelmaydi ko'ngli ayniydi masalan unga qarab lekin hijob kiyib olib ana shunaqa qilib hamma yog'ini qadi qomatini razmerini bildirib yurgan bo'lsa unda unga odam qaragisi keladi shuning uchun ikki gunohkor bo'ladi u qaramayotgan odamdan ham o'ziga qarab imom bahor imom ahmadda hadis keladi usmat zaytdan u kishi aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga qalin bir quptiy kiyim berdilar quptiy degani misrda ishlab chiqarilgan kiyim degani mana qipt kıpt, qiptdan olinganda misrdan keltirilgan bir kiyim berdilar menga uni dihyatil kalbiy sovg'a qilgan ekan rasulullohgada rasululloh bo'lsa usamaga uni men u kiyimni olib keldimda xotinimga kiygizdim endi erkak kiyimini xotinga kiygizamiz desa avvalgi zamonlarda erkak kiyim ayol kiyim degan gap yo'q bo'lgan ya'ni bir to'rtbuchak materialni erkaklar erkakcha ayollar ayolcha o'rab yuravergan kiyimdan maqsad avvalgi zamonlarda ana shunaqa bir to'rtburchak bir nimaga o'xshagan material bo'lgan ya'ni mana shuni endi kalbi rasulullohga bo'lsa rasululloh usamaga berdilar usoma kelib xotiniga berdi keyin menga rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar nega sen anavi qupdiyki ko'ylakli kiyimni kiymayapsan deganlar ko'rmayapman ustingda deganlarda shunda men aytdimki ya rasululloh xotinimga kiygizdimda deganlar xotinimga olib borib berdimda deganlar shunda menga rasululloh raslulloh alayhi vasallam aytalarki unda xotiningga buyur uni tagidan ham bir o'ranchiq o'rab keyin uni ustidan kiysin deganlar chunki men uni suyaklarini hajmini bildirib qo'yishdan qo'rqyapman deganlar haligi kiyimdemak kiysa shunday badanga yopishib uni qomatni bildiradigan kiyim bo'lganda shuning uchun rasululloh aytyaptilar avval ichidan qadi qomatini yopaydigan bir uni hamma yog'ini bir xil qilib qo'yadigan kiyimni kiysinda ichidan keyin ustidan ana kiyimni kiysin bo'lmasam deganlar <laughs> suyaklarini hajmini bildirib qo'yishdan men qo'rqaman deganlar suyakni hajmidan maqsad edi o'sha qadi qomatini hajmi ya'ni shuni bildirib qo'yishdan qo'rqaman deganlar a ochiq dalil hijob degani ustiga bir parcha latta bo'lsa bo'ldi degani emas bu qaddi qomat shaklini bildirmasligi kerak hasan hadis bu ho'p bundan keyin mana tabarruj ya'ni har xil ochiq sochiqliklardan va kiyinib yalang'och yurishdan unaqa narsalardan qaytarilganligi haqida mavzular kelar ekan inshaalloh buni keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam